respublika ishchi guruhining toshkent viloyati bo'ka tumanida olib borilgan o'rganishlardan so'ng tumanning chekka hududlarida ham aholi uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish mavjud infratuzilmani yaxshilash borasida muhim choralar ko'rilmoqda bunda barcha yo'nalishlar qatorida hududda maktabgacha ta'lim faoliyatini yaxshilash qamrovni 100% ga yetkazish maqsadida qo'shimcha nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarini bunyod etish kabi bu masalasiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda tumanning bo'ka mahallasi misolida mavzuda davom etamiz bo'ka tumani bo'ka mahallasi hududida 6 ta qishloq bo'lib ishchi guruh tomonidan 379 ta xonadan o'rganib chiqildi mazkur oilalarda 163 nafar bog'cha yoshidagi bolalar borligi aniqlandi mahallada davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti yo'q shu bois davlat xususiy sherikchiligi asosida nodavlat ta'lim muassasalari faoliyati ko'rsatib ular tomonidan mavjud 163 nafar bog'cha yoshidagi bolalarning bor yo'g'i 67 nafari qamrab olingan xolos ma'lumki mahalladagi har bir qishloq oralig'i o'rtacha 6-7 kilometr masofani tashkil etadi bu ham uzoq yo'l bosib bolalarni bog'chaga olib borishga ko'pchilikka noqulaylik tug'dirib kelmoqda bu esa har bir qishloqqa zamonaviy bog'chalar qurish kerakligini taqozo etmoqda o'rganishlardan so'ng ayni paytda faoliyat ko'rsatayotgan xuttali ovul qishlog'i hududidagi ziyobek nur nomli oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti hududida keng ko'lamda obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi maktabgacha ta'lim boshqarmasi tomonidan kelib o'rganganimizda bularda ikkita bo'sh xona mavjud bo'lib shu bo'sh xonalarida qolgan 96 nafar bolani ham qiqa muddatli guruh ochish natijasida yuz foiz qamrab olishni rejalashtirdik maktabgacha ta'lim vazirligining tashabbusi va yunisef xalqaro bolalar tashkiloti hamkorligida mazkur oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotining tarbiyachi pedagoglari faoliyatlari davomida foydalanishi uchun ko'rgazmali plakatlar kruk liliya o'yin jamlanmasi nutqni rivojlantirish niqobi va shakllar jamlanmasi stol teatri ertak kitoblari yetkazib berildi bo'sh turgan binolar bo'sh turgan xonalar yanada o'rganilyapti yaqin orada mana shu bo'sh turgan binolarda ham qisqa muddatli guruhlarni tashkil etish orqali maktabcha ta'lim qamrovi yuz foizga yetkazilishi erishadi xudo xohlasa ishchi guruhning bo'ka tumanidagi o'rganishlari davom etmoqda jarayonlarni kuzatib boramiz